Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli shovshuvuz kanali obunachilari. Yana bir trenddagi voqea ijtimoiy tarmoqlar orqali kuzatib borayotgan bo'lishingiz mumkin. Makkada velosipedga yo'lga chiqqan farg'onalik otaxon. Juda ko'pchilik ijtimoiy tarmoq va hamda zamon ko'rsatuvida ushbu otaxon chiqdi. Voqealar rivojini kuzatib borasizlarga umiddamiz. Farg'onalik otaxon velosipedda haj safariga yo'lga chiqdilar. Hozirgi kunda Navoiy viloyatining Zarafshon tumanida yetib borgan. Agar da sizga qiziq bo'lsa, Islombek Murotov kanaliga o'tib ko'rsangiz, Islombek akamiz voqealar rivojini kuzatib bormoqdilar, otaxonga hamrohlik qilib bormoqdilar. Kuzating. Videoga like bosib, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Qozog'iston hamma anaqa qilib aytadi, kuzatinglar. Ochildi, 1000 dollar qancha bo'lyaptilar? $100 bergan. $100. Mingtalik bo'lmaydi, o'g'il. 1000 deb yozmoqda. Qani? Mingtalik dollar bo'lgan. Yo'q, dollar emas. Qozoq tanga. Ha, 1000 tanga. 25000. Siz bunaqa beryapti ikkita yo'lda. Bu pul ham bor ekan, qanaqa? 2000 tanga, deb. Ha. Salomat bo'lsin. Menga o'sha tipdan tashlashyapti. Mana PR boshlan, bozor bo'yiga ketib ishlayapti. Masalan kelyapti. Bitta yo'lamchi xato bo'ldi. Uydagilar bironasi message berib o'ringchi. Mana o'zlarini qamqishlari, yurtdoshlari, men ko'rishib bo'ldim, mana shuna bo'ldi. Safarnomalardan Bakın Kazakistan güzel şey yok mu? Ben siz götüp durup, yakın yürümeyizde, Rusya tamamen soğuk. Siz yürüyedigen Özbekistan kim Türkmenistan kim direm de kasa kim ben ama İran'a düşerim zaten. Emine gibi Siz hazır Kazakistan gibi. Türkmenistan gibi kirseniz Kazakistan gibi. İran Türkmenistan bana çıkacağım. Yolun sitteyken. Çok alakalı. Gerçek ek kuşum var birisi. Gözünüzden salamat olarak. Atomda görüşüp durarsa, pastayan da görüşsen, kulturdan da görüşsen, atomda görüşeliydi şehir. Nasıl bizde? Özlem yolu zok bu sana ki, yapıyorum, bu salamat aşkına. O bu da, eski salın kapsalı. O, bana bir zaman olsun. Kulumuz bir var mı? Toktan, bana ne verin?
Doğa kalan şey gitlerine bırak. Sen de onun sağ olmasın. İşte bunu da sen dua kılın, hepsini unut beni falan. Dua kılın. Siz öte olayım, ben benim ben çürü bir ama. Öteyim siz, size. Yaratken biz kullansın. Rahmet. Valla. Yo yo, ben video kılalım mı? YouTube'ya. Bulundur ya, bulundur ya. Çarşamayla gel ha, bana diyecek ya. Böyle yapıyorum. Azla manki mana yuldala. Kitoplasta sekin yillik chaqan. Ya bi olgan manki ko'ngillar ochib, nima deylar, yuziga nur boradigan bir maza qilayotgan odam suhbatlashib, hadislar aytib berdilar hozir menga. Kameraga olaydigan qo'y ukajon. O'zing uchun aytib beraman deb yuldalarga hadislar ancha uncha aytib berdilar. Xursandman to'g'risi buni qo'ldanlar ko'rib, uchrashib to'g'risi masalan men o'zim velosipedda qo'shning viloyatga borishda tasavvur qila olmayman-u, lekin hozir Farg'ona vodiysidan Voxaga Navoiyni cho'llariga yetib kirib ketyaptilar o'zi. Bu tomoni cho'l, polni cho'lga kiryaptilar o'zi to'g'ri. Ey Alloh nasib qilsin bizga ham iymonimiz bizani ham shunday qilsinki. Do'stlar, g'umr qasar laykda bo'lsang, Xudo xohlasa, hammangni oxirgacha kuzatamiz. Mana endi ko'ryaptilar. Qachon bu chiqadi bu? Bugun kechga chiqaraman. Bugun kechga chiqaraman. Ha, nasib. Qaysi kanaldan chiqarasiz? Bu YouTube'ga kanalim bu, blogerman o'zim. O'shadan chiqqan. YouTube qaysi kanal u? YouTube'ga o'z internetga mana shu shu videolarimizni o'sha qatar qatda shu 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 uchlam odamlarga tarbiya qilaman. Bizniki
televizyonumuz zor zorlu ko'rsatadi. Sevimlini ko'rsatadi. Bo'ldi, bo'ldi. Mening 5 ni ko'rsatadi. Mening bir yurtim 5 ga iltimos qilamiz. Mana shu ko'rsatuvni iltimos qilamiz chiqarishlarini. Xudo xolasi nima gapimiz bo'lsa, mana Farg'onalik yurtdoshlarga gapiring bemalol. Assalomu alaykum. Hayajonlanma. Men hozir qancha vaqt bo'ldi Farg'onadan yo'lga chiqqaningizga? 15-dekabrda chiqib oldim yo'lga. 15-dekabrdami? Yangi yildami yo'ldingiz? 15 yanvarda. Yanvardan chiqib oldim. Fevraldami? Fevralda chiqib. 15-fevralda? 15-fevralda chiqib oldim. Aha. Mana 15-fevraldan beri mana yaxshi insonlar ko'rib kelyapman yo'llarda. Odamlar bilan gaplashib, kulishib, ko'rmagan narsalarni ko'rib, aylanib kelyapman. Hozir butun respublikani boshqa yarmini aylanib chiqdingiz velik bilan. Ha, vodiydan endi hozir Navoiy aeroportidan olib kelganmiz. Navoiy aeroportidan olda turibman. Ha, mana bu Navoiy aeroporti. Xudo xolasi endi bu bunaqangi xohish qayerdan qanday kelib qoldi? Bunaqangi xohishda men o'zim 2018 yılı Samarqand, Buxoro kelib aylanib ketganman. Ha, velik bilan. Velik bilan aylanib ketganman. 2019 yılı o'sha Buxoroga kelganman. Ha. Kelib aylanib ketganim hajga borgim kelib qolib. Hajga ham xudo xolasa balasa ketib boraman deb niyat qilganman. Hozir o'zi asl kasbingiz nima, to'g'ri? Yine eski kersilip bugün bir kersilik de. Yo, bana bu, bana 56 yaş kekirgen geniz, bir işimiz bu inci diyorum. 56 yaş kekirgen geniz, bana bilme bilende çoğulan geniz ki. Tedbirkarlık mı çoğulan geniz? Tedbirkar bir geniz. Oldu siz de ana şu yerden yana... Maşrut pastroyen. 2600 kilometr kutoptu. Oldun ya. Uzoq olasa. Yo, Buxoro, Rizdonni o'tasiz. Turkmaniston chegarasidan o'tib. Qo'yish Ashxoboddan chiqib. Shuncha yo'lni bosib o'tishingizga ko'z yetadimi? Xudo xolasa harakat qilamiz, bosib o'tishga. A chegaralar yopiq bo'lsa-chi, to'g'rimi? Mana o'tgan oldingi safar xabarimiz bo'lmadi. Endi men Allohga tavakkal qildim. Allohga tavakkal. Hozir 3 kuni avtomobilda bo'lsa, 3 kunni 7 soat 2 minutda borasiz mana shu yerdan. Endi piyoda qancha vaqtga borib bilaman deysiz? Kuchimiz yetkinchib ketaverib borib. Nasib. Xudo xolasi. Xudo yo'l bergan bo'lsa, chegaralar men uchun ochiq bo'ladi. Nasib, inshaalloh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lik yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz aka. Ha, ketyapsizmi? Ha, hozir yetib keldim. Bu yerga ham aytdim. To'g'ri o'sha ham aytmasa kerak edim. Keyin qarasam 571 ekan bu. Ha. Hajga yo'l olyapman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Kamchilik yo'qmi? Yo'q, rahmat aka. Xudo xolasa kamchiligimiz yo'q, odamlarimizga rahmat barisiga. Xizmat yo'qmi, shunday aytdim. Ha, xudo xolasa kamchilik bo'lsa, mana shuncha ko'rdingiz, men tirik navigator bilan bor ekan mana. Yetib turibdi mana yo'lda. Xudo xolasa. Kuzatyapsizmi mana? Hozir keldim mana. Siz ham hozir keldingiz. Ha? Men qaradim, aytdim, bu Toshkentdagi 01 dedim. 571 ekan nomer ham dedim. Yo, o'z Qiziltepadanman. Ha, Qiziltepadan kelyapman. So'rab-so'rab makan top bor degandek so'rab-so'rab ketyapman mana chaqira, xudo xolasa. Nasib inshaalloh. Mana qarang, ham bizni kubinga yurasiz. Ey Allohga o'ziga shukr. Dilingizga sog'ani uchun shukr birinchi o'rinda. Ilohim sizdan Alloh qullab yuraversin, tanajonlaring sog' bo'lsin, yomon ko'z quruq tuhmatlardan Alloh uzr asrasin, qilgan gunohlarimizni Xudo kechirsin. Amin. Salomat bo'lsin. Kamchilik bo'lsa ayting. Ho, xudo xolasa. Bu qasa kamchilik bo'lmasin ham. Ilohim yo'limni ravon qilsin Alloh taolo. Xudo deb chiqqanmiz. Ta'am sal kamayapdim deyman.
Hozir o'zi ham atib keladi. O'zi ham atib keladi. Rahmat, boy ota. 32 km. Borishmi? Mayli, o'qirim sizga. Xo'p, yaxshi boringlar. Tanjonlar sog' bo'lsin. Alloh chiroylanga chiroy bersin. Ha. Qo'qondan chiqib kelyapman, Bag'dod rayonidan. Yo'q, kutib qo'ymadingmi? Yo'q, kutib qo'ymadim. İlk kip kaldık buradan. Abi ana kılıyorum diyorlar.